uyquchanlikni oldini olish. Albatta, ertalab uyg'ondingiz, uyqingiz juda ham kelyapti. Agar ko'p odam shunaqa yuridi, kechqurun yaxshi uxlay olmaydi, kuni bilan uyqusirab yuridi. Albatta, buni oldini olishni, buni uyquchanlikni yo'qotishning usullari bor. Birinchi navbatda iloji bo'lsa, planshet, telefonlardan yiroqda bo'ling. Bular sizni uyquchanligingizni yanada oshiradi. Energiyangizni oladi. Agar buni iloji bo'lmasa, telefonsiz, ya'ni internetsiz bo'lmasa, iloji bo'lsa, mana shu yarqisini pasaytirib qo'ying. Keyingisi, kofeindan yiroqda bo'ling, ya'ni kofein iste'mol qilmang. Bundan yaxshisi sitrus mevalarini iste'mol qiling. Bular sizni uyquchanligingizni yo'qotadi. Keyin piyoda yuring, aylanib keling. Fizik mashqlarni qiling. Bu kortizolni ishlab chiqarishda yordam beradi. Bu esa sizning vinimaningizni va robotasposobnostini oshiradi va sizda qarab turibsizki, hech qanday uyquchanlik qolmaydi. Azizlar, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.